Shu bahoda beribdi. 280 million. Ozgina yurgan, jetaver, ketaver, bola bo'lmas mashinalar bor-ku. Cherry, Perry. Shundan yaxshi deysiz. Sifatli. Ulardan yaxshi. Eng капризный lar Cherry, Jetourlar. Hammasi bir Kulan kompaniyasi. Nima yomon desak emasman, birovni olgan narsa, hamma o'zi fikri. Краска родной. Краска родной. Motor зверь. Motor tanapani buzilmaydi. Motor 250-60 pula. Разгон i demayman, o'zim haydaganman, jo'ram olgan. Balonlar yaxshi состояние da. Zo'r. Ular ham haydayotganman-da. Paketimi? Полный электропакет сиденья. Konkret mashina gap bo'lishi mumkin emas. Equinox 8 ступенчатый avtomat коробка bo'ladi bular. Redline diski. Dinamikasini biladi. Bularda Malibu 2 Premierlarni motori turibdi. Разгон i 7 sekund adashmasam. Do'myam sekundda yuza chiqadi. Ava, спокойный rejimda 12 litr расход. 10-12. 93lik 389 40 01 chiqaverasizda, to'g'ri bosib beradi 17. Naqd bular 280 ga berar ekan. Ha. Ay? Yegani mashina o'zini odamlar. O'zini oldida turibdi. Keyin turar, purar, kredit boshqasini o'zingiz gaplashasizlar. Ha. Yana paket 4 tona qo'shib beradi. Yana 4 tona bon paketini qo'shib beradi. Yo'q, yana ham qo'shib beradi 4 tona bonusini. Bonusdan u. Zo'r lekin, вообще gap yo'q. Ajoyib. Onu elektrik 3 odam sig'adi ekan, yo 2 odam. Bagajlar ham elektrik. Bu 5 odamli bo'ladi. Yo'q, bagajdan 2 odam sig'adi, Bagajdan 2 odam sig'dir. 4 odam sig'dirsa bo'ladi, ixchamroq odam. Cho'tki, ajoyib. Hava. Basasizlar. Basasizlar beklanadi. Ajoyib. Yarim dog'lar ham qo'yilgan ekan.